muammolari bo'lishi mumkin, qiyinchiliklar bo'lishi mumkin, boshqa nimalar ulardan o'tib shu darajaga keldi. U narsani o'zi biladi, biz bilmaymiz. Biz faqat uning bu muvaffaqiyatini ko'ra olamiz. Sizlarda nima deydi, success storylaring, muvaffaqiyatlaring haqidagi hikoyani sizlar g'olib bo'lganlaringdan keyin kimdir so'raydi. Ungacha boshqa hech kimni ishi yo'q. Bill Gates aytganda, dunyoni faqat seni natijalaring qiziqtiradi. Hissiyotlaringni tupurib qo'ygan qopoq bo'lsa. To'g'risi. Sizlar biror nimaga erishmoqchi bo'lsalaring, o'zingizlar uchun harakat qilyapsizlar. Dunyodagi eng qimmat mashina qaysi? Bugatti Veyron. Uni kim, men masalan aytishim mumkin, men hozir mavzuni sotib ololmayman. Men uni o'zimga ruxsat bera olmayman. Sizlar savolni o'zgartiringlar. Robert Kiyosakini boy ota ekan, bag'al ota asarda aytganda, odamlar ko'p narsani o'zingizga ruxsat bera olmaydi. Shuning uchun ular o'sha narsaga erisha olmaydi. Savolni o'zgartiringlar. Men bu narsani qanaqa qilib o'zimga ruxsat berishim mumkin? O'tsa-da ishlamoqchisizlar. Men bu narsani qanaqa qilib o'zimga ruxsat berishim mumkin? Keyin miya boshqacha savol qo'yadi. Uni qaytadan ishlab chiqadi. Odamni ong osti juda ham katta kuchga ega. Ha, bu ong ostini ishlatinglar. Ishoninglar. Tasavvur qilinglar, mana shu narsani erishyapsizlar, olyapsizlar, shu narsani tasavvur qilib ko'ringlar, masalan, shu o'zlaringni yoqtirgan universitetlaringda o'qiyapsizlar. Shifokor bo'lsalaring oppoq xalatlar kiyapsizlar. Masalan, O'zbekistonning eng qimmat xirurgi 2 million dollarlik uy olganida, o'shandan so'rashganda aytgan ekan, nima qilasiz, qanaqa berishsiz desa, men maqsad daftar tutib, maqsadimga yozib qo'yganman shu narsani. Sanasi kuni bilan. Maqsad daftar tutib yozganda, sana, kun, oy, mana shu narsalar juda ham muhim ahamiyatga ega. Vaqt juda ham muhim. Chunki masalan qaranglar, men o'qishga kirishni xohlayman. Ketdi. Qachon? Koinotda shunaqa savol bor. Qachon? Qachon erishmoqchisiz, shu yilmi? Kelasi yilmi? 5 yildan keyinmi? Aniq muddatni qo'yinglar. O'zingizlarga ishoninglar. Ko'p narsani bilasiz, sizlargacha, chunki men nima deydi, odam biladi, lekin amal qilmaydi. Biz shunaqamiz deydi, masalan, bilamiz. 8 soat emas, 6 soat uxlab, 5 soat uxlab, ertalab bir vaqt turib, vazifalarni o'z vaqtida qilsak bo'ladi, bilamiz. Lekin qilmaymiz. Nima uchun? Chunki biz o'zimizni juda ham yaxshi ko'ramiz. O'zingizlarni juda ham yaxshi ko'rsanglar, o'zingizlarni nima deydi, orzularingizni erishishni xohlasanglar, o'zingizlar uchun o'zlaringiz harakat qilinglar. Erta vaqt soati kelsa, ota-onalaringiz nima deydi, sizlar bilan faxrlanadi. Men masalan o'zim o'qishga kirgan bo'lsam, kech kirganimda ham hamma uydagilarim xursand bo'lishgandi-da, chunki o'zim tengi tayyorlanganlarimizdan ko'pchilik bizga tomonda Dushanbega to'g'ri topshirdi Tojikistonda o'qishiga. A men bitta men Toshkentga kirdim-da, endi Toshkentga voy, to'g'ri, endi masalan diplomatiya emas, iqtisod, moliya, med emas, lekin o'zim xohlagan kasbim. Men bu kasb bilan umrimni oxirigacha shug'ullanaman. Bu narsa bilan men o'zimni ko'ra olaman. O'zingizlarni ko'ra oladigan sohalarda ishlanglar. O'zingizlarga ishoninglar. Hammasi bo'ladi. Faqat ana aytilgan gap bor, har kim olar mukofot xizmatiga yarasha. Xizmatlaringa yarasha bo'ladi hammasi. Ishoninglar o'zingizlarga. O'ziga ishonch juda ham muhim. O'ziga ishonmagan odamga hech kim ishonmaydi. Hech kim ishonmaydi. Biror nimaga erishmoqchimisiz, avval o'zingizlarga ishoninglar, shuning uchun harakat qilinglar. O'ziga ishonchli kibrlanish emas. Bilasizlar bu narsani. O'zingizlarga berilgan imkoniyatdan to'g'ri foydalaninglar. Chunki masalan, men o'zim ko'rganman, bilimli, o'qishga kiradigan kursdoshlarim bo'lardi, lekin ularda imkoniyat yo'qligi sababli ular o'qishga kira olishmaydi. Nima uchun? Chunki oilaviy sabab bo'lishi mumkin, sharoiti, moliyaviy tomondan, ota-onasi nima deydi, qarashlari to'g'ri kelmaganligi uchun kira olishmaganlari bor-da. Menga shunaqa imkoniyat bergan, sizlarga shunaqa imkoniyat berilgan, to'g'ri foydalaninglar. Vaqt soati kelsa, o'zlaring ota-ona bo'lganda ham shu narsani farzandlaringizga qo'yib bera olasizlar. O'qi mayli deb. Hajabi nima desa bo'ladi? O'qimishli, ilmli bo'linglar. O'qqan, o'qish boshqa, o'qish boshqa-da. Bitta narsani o'qib, robot bo'lib qolmaylar. Men sizlarga bitta narsani aytmoqchiman. Robot bo'lmasa, mana o'qituvchimiz aytardi. Biz davrimizga bitta repetitor bor edi dedilar. Men shu tayoq ham joni bo'lsa, men tayoqda ham o'qishga kirita olaman deb aytganlarda, yo'q, sizlar unaqa bo'lmaydi, men bu narsani yodlab olib o'qishga kirishmas. Shu narsani to'g'ri tushunib o'qib, keyin kiringlar. Chunki masalan, diplomli duplar ham bor-da, nima qaraganda, omillar ko'p. Ular men o'ylashimcha bizlarga ham aytishadi. Bitta o'qiydigan odamni o'rnini olib
vaqtini ketkazdirib yuribdi-da bu yoqda. Undan ko'ra o'shani o'rniga bitta o'qiydigan kirsa, borib bitta kishiga ilm berishi mumkin, borib bir bor joyda odamlarga naf tegib ko'maklashishi mumkin. O'shanaqa odam bo'linglar sizlar. Yordam beringlar, qo'lingizdan kelsa yordam beringlar. Sizlarga qaytadi hammasi. Kimgadir yordam bersanglar bemukofot qoladi deb o'ylamanglar, hammasi qaytadi. Keyin qayta aytaman. O'zingizlarni aldamanglar. O'zingizlarga ishoninglar. Vaqtni to'g'ri taqsimlaylar. Keyin shu maqsad daftar tutinglar. Orzularingizga ishonib shu uchun harakat qilinglar. Sizlar uchun boshqa biror harakat qilib bera olmaydi. To'g'ri bo'lishi mumkin, masalan, bizda universitetda bor super kontrakt qilib kirganlar. Bor, bor, bor. Million, 100 milliondan ziyod to'lab kirganlar bor-da, men voy bu deganman-da. O'sha narsa normalni o'qib kirsa bo'lardi-ku. Yo'q. Ota-onaning pulini behudaga sarflamanglar. O'zingizlarga berilayotgan imkoniyatdan to'g'ri foydalaninglar. Nasib qilsa, Xudo xolasa, sizlardan menimcha juda yaxshi medika topshiradiganlar ko'pdi-ku, Husiddin akada. Mediklar bo'lsalaring, sizlar ham 2 million dollar emas, 10 million dollarlik uy olinglar. Qimmat-qimmat mashinalarda sizlar ham yuringlar, xalqqa nafila tegsin. Mana bu karantin vaqtida odamni ko'ziga shifokorlar bir juda ham boshqacha ko'rinadi, chunki chopadigan, najot topadigan odamni shifokor bo'lib qoladi. Shifokordan elma havas qilardim, chunki masalan uyimdagilar ham shifokor bo'lishim xohlagan, lekin men qo'rqaman, qondan qo'rqaman derdim-da. Qo'limdan kelmagan, lekin hurmat qilaman. Har bitta kasbning egasini jamiyatda o'zini o'rni bor. O'zbekistonni bizni yuksaltirish nima desa bo'ladi? Yoshlarning qo'ligida hammasi, sizlar o'sib kelayotgan avlod, fikrlashlaring to'g'rilaydi. Endi har tomonga chalg'aydigan narsalar ko'p bo'ladi. Chalg'imanglar. Men masalan o'zim shu yoqda repetitorligan ko'rganman boshlar. O'qituvchimiz qilganday bizlarda qattiq qo'l bilan qilardilar, lekin tan olishim kerak. O'zim o'qishga kirgan keyingi yillar ustida abituriyentlarimni solishtirsam, ular qanaqadir erkin edi, 5000 bor edi. 5ta joy bor. Bo'lmasa qozoq bor, chet bor, boshqa bor. Bitta joy emasdi. U bizlarga endi bitta edi, birinchisidan kirdi deyapdilar-da. Sizlarda imkoniyat bor. To'g'ri foydalaninglar. Keyin ketayotgan vaqtingizga o'zlaringiz ajrasizlar. Agar nimagadir erishsalaring, sizlar birinchi bo'lib undan rohatlanadigan odam ham o'zingizlarsizlar. Agar bir narsadan yutqazsalaring ham birinchi bo'lib aslanadigan odam o'zlaringizlar. Masalan aytishimki, voy bechora deb qo'shib, xuddi mana bu qo'lingga kesib olishdagi ko'kirdi odam bechora qo'ling kesdi deydi, lekin sen ichingdagi og'riqni faqat o'zing qilasan. Nima bilmaydi? O'shanaqa narsa bu. O'qishga kirish hayotingizdagi bir etap. Juda ham muhim emas. Mana juda muhim etapda boshlang'ich qismi. Mustaqil hayotga qadam boshlayapsizlar, o'shani birinchi pog'onasi. Undan keyin aytganlarda Elshoda magistr bor, boshqa bor, o'qituvchilar deyman. Masalan, havas qilaman, universitetimizda bitta o'qituvchi bor, o'shani ko'p havas qilaman.